Tezkor xabar. O'zbekistonda 25-yanvar kuni ko'tarilgan narx-navo 26-yanvarga kelib yana pastladi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Min ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 26-yanvar kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 9.76 so'mga pastlab 12.412 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.72 so'mga pastlab 139.88 tiyin bo'ldi.